mana biladi. Hamma aytadi, ekskavator haydash bo'lsam, oson deydi. Ha, oson bo'lsa mana haydab o'tirib qo'ygandan keyin qanday qilib chiqishni ham o'ylash kerak. Ekskavatorchi bo'lish ham oson emas. Mana hamma joy dabdalasi chiqib kirib ketdik. Avvalo ishda bir marta botdim o'rtada. Undan keyin nerada botdim. Undan keyin yana marta bir botdim. Mana shu qo'lim turgan joyda. Maydan balot edi, itlarga turpoq tashlab bir balo olib o'tim mashga kelib, mashga kirib ketdi keyin. Shuning uchun mana ekskavator keldi. Bu ham JCB. O'zi endi yo chiqadi, yo battar kirib ketadi. Shuning uchun chiqishdan oldin